ustoz shogird bilan ustoz o'rtasida qanday masofa bo'lishi kerak ba'zi shogirdlar ustozlariga shu darajada muhabbat qo'yishganki ularning qo'llarini op o'pishadi ularni himoya qilib hamma bilan talashishadi ustozlar ham bunga qarshi emas bizning ustozlarimiz bunday ishlarga rozi bo'lishmaydi hatto hadyamizni ham olishlari qiyin ustozimizni yaxshi ko'rishimizni unga qanday ifodalasak bo'ladi ustozimizni maqtasak hijolat bo'lishadi ustozning qo'lini o'pish joizmi umuman olganda ustoz shogird munosabatlariga ki, oydinlik kiritsangiz bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh hubad ustoz uh, shogird o'rtasidagi muomalada odamlar uh, biri u yoq tomong o'tib ketgan biri buyoq tomong o'tib ketgan ya'ni ustoz degani bizga yo'l ko'rsatadigan hurmatli uh, murabbiy degani tarbiyachi albatta ustoz bilan shogird o'rtasida ehtirom bo'lishi shart muhabbat bo'lishi shart agar shogird ustozini yaxshi ko'rmasa hech qachon uni gapini olmaydi uni tarbiyasini olmaydi ustoz shogirdini hurmat qilmasa yoki ustoz shogirdni o'rtasidagi muomala xuddi ijara muomalasidek bo'lsa ijara muomalasidek bo'lsa pul to'lab qo'ygan bo'lsa ustoz bir joyga shoshilib turibdi shogird aytyaptiki o'tiring hali qayerga borasiz hali vaqt tugagani yo'q deyapti ustoz ketish uchun shogirddan izn so'rash kerak bo'ladi shunchalik darajagacha borgan bu qanday bir ilmni barakasi bo'ladi bunday bunaqangi darajagacha borish kerak emas bir tomondan qarasangiz ustoz shogird degani ustozni ollohdan o'ziga rob qilib tutib olish degani bo'lmaslik kerak u ustoz degani halolda harom deydigan haromda halol deydigan darajada bo'lsa ham uni ustoz deb bilaverish degani emas bu ustoz bizga ilm o'rgatadigan hidoyat ko'rsatadigan bir sababchi lekin uni hurmat qilish uni yaxshi ko'rish uni hurmatini joyiga qo'yish bizga shar'an o'rgatilingan buyurilgan narsalardan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sahobalar qanchalik hurmat qilishardi rasulullohdan keyin masalan zayd ibn sobit ni no, masalan ibn abbos qanchalik hurmat qilganligi kelgan qo'ldan o'pish masalasi bu ehtirom uchun shogird ustozni qo'lidan o'pishi mumkin shogird ustozni qo'lidan o'pishi mumkin bu hurmat uchun bo'ladi bu bu hech qanaqangi bir unga ibodat qilish ma'nosi chiqmaydi bu yerda bu ehtirom biz yaxshi ko'rganda yosh bolani inson erkalatib o'padiku bu hurmat uchun qo'lidan o'pishlik mumkin bo'lgan narsa hadyani qabul qilish masalasi bo'layotgan bo'lsa agarda ustoz shogirdidan hadya qabul qilsa shogirdni oldida bir qandaydir bir xizmat haqi olganday o'zini tutib qoladigan bo'lsa hijolatchilik bo'lib keyin haqni gapirolmay qoladigan holatda bo'lsa ustoz olishi mumkin emas uni ammo ba'zi holatlar bo'ladiki shogirdidan olsa shogird xursand bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sahobalar hadyalar jo'natishardi rasululloh sollallohu alayhi vasallam mehmonga chaqirilgan joyga borardilar agar kimda kim meni kim bir qo'yni oyog'ini pishirib mehmonga chaqirsa boraman deganlar ya'ni qo'yni oyog'i degani uni ustida go'shti bo'lmaydi arzimagan narsa o'shanga ham agar mehmon qilib chaqirsa boraman bu deganiki rasululloh juda ham odmi juda ham ya'ni, yani oddiy kishi bo'lganlar rasululloh sallallohu alayhi vassallam juda oddiy yurardilar sahobalar bilan birga yashaganlar rasululloh hadyani qabul qilardilar ehsonni qabul qilardilar rasululloh rasulullohga ko'p e, hadyalar kelardi uylariga masalan unisi bunisi hech qaysisini qabul qilmayman e, degan joylari yo'q e, bu narsada rasululloh bilardilarki sahobalar shu bilan xursand bo'lishini agarda hadya olishi shogird bilan ustoz o'rtasida yana ham muhabbatni ziyoda qilsa bu hadya olishni zarari yo'q agar ustoz olmasa o'zini ishtihodi bu o'zini behojat tutsa olmasa agar olmaganda shogird xafa bo'lib qolmasa bizani odam hisobida ko'rmaydi bu, bu kishi yoki ki, oz bo'lgani uchun olmadi deydigan tushunchaga borib qolmasa to'g'ri tushunsa olmagani yaxshi chunki har bir ish olloh uchun bo'lgani yaxshi xullas bu narsada odamlar o'rtasida ustoz shogird masalasida juda tomon bu tomonga o'tib ketish holatlari bo'lgan asli shar'an ustozni hurmat qilish e, ya'ni kerak bo'lgan narsa agar ustozni hurmat qilmasa ilmni barakasi bo'lmaydi odob bo'lmasa insonda hikmat bo'lmaydi hikmat bo'lmasa taqvo hosil bo'lmaydi taqvo hosil bo'lmasa inson qalbi qotadi qalbi qotgan odam do'zaxga kiradi ya'ni bularni hammasi yig'ilib kelib turib o'sha odobga boradi odobsiz shogird ustozdan ilm o'rgana olmaydi shuning uchun tolib ilmlar albatta odob axloq bilan axloqlanishi kerak hozir ko'pchilik tolib ilmlarga bu narsa yetishmaydigan narsa ustoz shogird o'rtasidagi bo'layotgan muomalalarni ko'p e, zavobitlarni tushunmaydi ya'ni buni ko'proq sabablari ba'zi tolib ilmlar kimlardir ustozini juda ham e, ulug'lab yuborganligini ko'rib ustozga sajda qilib yuboradigan darajada oyoqlariga bosh qo'yib o'payotganliklarini ko'rgan paytida bular juda o'shandan nafratlanib turib bu tomonga o'tib ketib qolish holatlari bo'lgan bu narsada biz uchun eng katta o'rnak e, bo'lgan narsa rasululloh sollallohu alayhi vasallamni holatlari sahobalar rasulullohni qanchalik yaxshi ko'rib hurmat qilganlar ho'p rasululloh payg'ambar bo'lganlar desak rasulullohdan keyin mana ibn abbos roziyallohu anhumani e, zayd ibn sobitni qanchalik hurmat qilganliklari kelgan ya'ni qo'llaridan o'pganliklari rivoyatlari kelgan hurmatlab hattoki imom molikni oldida e, imom shofiiy rahimaullohni shunchalik odob axloq nima qilganlari bo'ladi kelgan varaqni varaqlagan paytida sharaqlatib varaqlamaganlar sharaqlatib ya'ni bu narsa haqida e, o'zi gaplar juda ko'p ustozni oldida o'tirish odoblari masalan ba'zilar shogirdlar bor sharaq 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 varaqlaydi telefon jiringlab qoladi u telefonni bir e, maxfiy nimaga ham qo'ymagan qanaqadir bir allam balom nimalarni qo'yib qo'ygan nashidlarni daranglab ketadi bir bosib qo'yadi a bir qarab qo'yadida yana tashlab qo'yadi bosib qo'yadi hammani xayolini bo'lgan bu hurmatsizlik bu ustozga nisbatan majlisga nisbatan hurmatsizlik bo'ladi albatta oyog'ini uzatib o'tirish mumkin emas o'tirganda mana hadis halqalaridagi odoblar imom ahmad rohimaullohni darslariga o'n besh mingta talaba qatnashar ekan darslarga o'n besh mingta u paytda mikrofon bo'lmagan mana shu o'n besh mingta talabadan besh mingtasi yozar ekan hadisni qolgan o'n mingtasi odob axloq o'rgangani kelar ekan mana bu narsada imomlarni biz siyratlarini o'qiydigan bo'lsak ularni dars halqalarini holatlarini qaraydigan bo'lsak nihoyatda odob axloq e, ya'ni mukammal bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki makarimul axloqni makarim tamomiy qilish uchun yuborildim e, deganlar vallohu alam